Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun Qo'qon bozorida 9-aprel. Mana sizlarga yana bitta yangiligimiz bor. 98-yil oq tikomiz bor. Dehqondan gen beriladi. Mana ichki holatlari. Yomg'ir yog'yapti Qo'qonda, yomg'ir. Mana ichki holatlari. Magnitofonlari bor ekan, чехол lari yaxshi, poliklari yaxshi. Mashina o'ta butun omon. Mana bemalol hamma yoqlarini ko'rishlari mumkin. Mana orqadan holati ham chiroyli mashina. Mana yili 98 ekan. Pul zaril ekan. 1400 dollarga berib yuboraman deyaptilar. Faqat naqdga, variantga bas. Naqdga Bag'dodda mashinasi. Dehqondan tezroq telefon qilinglar. А то sotilib ketib qoladi. Telefon nomeri aytib yuboring. 91lik. Hop. 740 46 42. Mana shu telefon nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Layk bosish, подписка qilish eslaringdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.